Namozda hayolimiz bo'linar ekan, bilaylikki, namozimiz qabul bo'lyapti. Chunki shaytonni biz bilan ishi bo'lyapti. Shayton siz bilan shug'ullanyaptimi? Siz bilingki, shaytonning dushmanisiz. Shayton siz bilan shug'ullanmay qo'ysa, bilingki, siz shaytonning do'stisiz. O'g'irlik qilsangiz ham hech kim sezmayapti. Pora olsangiz ham hech qo'lga tushayotganingiz yo'q. Tarozidan har doim urib qolasiz, birov bilmaydi. Xotiningizga xiyonat qilib yuribsiz, hech kim bilmayapti. Omadingiz yurishyapti. Pul arg'ida oqib kelyapti. Shuni yig'ishtirib olyapsiz xolos. Bilingki, siz shaytonning do'stisiz. Shayton siz bilan shug'ullanmayapti. Shundoq ham o'zi shaytonsiz. Shayton vaqtini ajratmaydi siz uchun. Bu o'zimizdan bu deydi. O'zimizning ulfat bu deydi. Endi bir tarozida uruvdingiz, qo'lga tushib qoldingiz. Ha, demak siz pokiza odam ekansiz, qo'lga tushdingiz. Alloh ogohlantiryapti. O'zingizni